Qadimgi Misr kishilik jamiyatining eng qadimiy markazlaridan biri hisoblanadi. Dehqonchilik, hunarmandchilik, chorvachilik bilan birga qadimgi Misrda ilm-fan va diniy madaniyat ham o'ziga xos ravishda hech bir qadimiy sivilizatsiyaga o'xshamas tartibda rivojlangan. O'zining fir'avnlariyu sirli va mahobatli me'moriy obidalari bilan Misr hozirgacha olimlarni hayratga solib keladi. 1922-yilda 20-asrning eng buyuk arxeologik topilmasi, ya'ni Misr fir'avni 18-sulola podshosi Tutanxamon maqbarasi topildi. Maqbara Xiva yaqinidagi fir'avnlar vodiysida joylashgan bo'lib, u taxminan eramizdan oldingi 1323-yillarda barpo etilgan. Tutanxamon Misrdagi yangi podshohlik davrining ilk fir'avnlaridan biri edi. Uning mumiyosining topilishi u haqda va shu davr haqidagi olimlar fikrlariga yanada aniqlik kiritib berdi. Tutanxamon maqbarasini 1922-yil Lord Carnarvon homiylik qilgan bir guruh arxeologlar topishgan. Maqbara peshtoqidagi Misr iyerogliflarida ichkariga kirgan odam fir'avn tavqi la'natiga uchraydi degan bitik mavjud bo'lib, u juda ko'p yillar mobaynida tinimsiz bahs va munozaralarga sabab bo'lib keldi. Hayron qoladigan joyi shuki, maqbaraga kirgan ekspeditsiya a'zolaridan 22 kishi sirli holatda, ya'ni kutilmaganda to'satdan vafot etgan. Birinchi qurbon esa maqbaraga birinchi bo'lib kirgan Lord Carnarvon. Kashfiyotdan 1 yil o'tib, 1923-yil 5-aprelda Qayirda Continental mehmonxonasida noma'lum kasallik tufayli vafot etadi. Tavqi la'natning keyingi qurbonlari ham xuddi ana shunday jumboqli tarzda, ya'ni qattiq yo'taldan vafot etishgan. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda, qariyb 3000 yil davomida ochilmagan maqbara ichiga o'sha paytda havoni zaharlovchi qandaydir kimyoviy unsur sepib, undan keyin maqbarani yopishgan. Bu esa unga ilk bor qadam qo'yganlarga havo orqali ta'sir etib, ularni bu hayotdan olib ketgan. Ammo bu fikrlarning bari taxmin xolos. Tutanxamon Misr fir'avni Ixnatonning o'g'li bo'lib, otasining bevaqt o'limidan so'ng taxtga o'tirgan. Qadimgi Misrning qariyb barcha fir'avnlari bevaqt olamdan o'tgan, ya'ni ularning aksariyat qismigina 10 yil hukumatni boshqargan. Onasi esa Ixnatonning tug'ishgan singlisi, aniqrog'i Tutanxamonning ammasi bo'lgan. Fir'avnlar o'zlarini yerdagi xudo deb bilishgan va o'z genlarini shu yo'sinda saqlashgan. Bu esa tug'ilgan farzandlarning turli xil tug'ma nuqsonlar bilan tug'ilishiga olib kelgan. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, Tutanxamon genning buzilishi tufayli sodir bo'ladigan suyak kasalligi bilan olamdan ko'z yumgan. Tutanxamon mumiyosini 2010-yilda kompyuter texnikasi yordamida tadqiq etgan bir guruh olimlarning fikriga ko'ra esa, fir'avn Tutanxamon suyakning ochiq sinishi va shu orqali qonga virus tushishi oqibatida to'satdan 19 yoshida vafot etgan. U taxtga o'tirganida taxminan 10 yoshda bo'lgan va uning nomi Tutanxaton, ya'ni qadimgi Misr xudolaridan biri Atonning yerdagi aksi yoki o'g'li bo'lgan. Va u hukumat tepasiga kelgandan keyin nomini Tutanxamon, ya'ni xudo Amonning yerdagi aksi nomi bilan o'zgartirgan. Tutanxamon hukmronlik qilgan davr haqida izlanishlar hanuzgacha davom etyapti. Misrshunos olimlar va arxeologlarning fikrlariga ko'ra, Tutanxamon maqbarasining shu kungacha topilgan Misr fir'avnlari maqbarasidan farqi bu ham bo'lsa, maqbaraga topilgunga qadar hech kim kirmaganligi va eng ko'p qimmatbaho buyumlar bilan birgalikda mumiyo sarkofagi uchun juda ko'p miqdorda oltin ishlatilganligidadir. Uning yuzidagi niqobning o'zi 10,5 kilogram oltindan ishlangan. Tutanxamon maqbarasidan 130dan ortiq qimmatbaho buyumlar va qadimiy bitiklar, nomalar topilgan bo'lib, ular bugungi kunga qadar jahonning 20dan ortiq davlatlar muzeylarida namoyish etilgan.